Bahor ham kelib qoldi. Kechagi va'da qilingan. Demak, qon suyultirish, jigar tozalash, давление, ya'ni qon bosimini me'yoriga keltirish. Xo'p, immunitetni kuchli ko'taruvchi. Demak, jigar tozalovchi, kuchli jigar tozalovchi. Gepatitlarda, mana gepatitlarda. Qon ko'paytiruvchi. Mana shu ayol qizlarimiz homiladorlik paytlarida rosa qiynalishadi, qariyalarimiz qiynalishadi. Xo'p, asab tinchlantiruvchi va ko'z nurini yaxshilovchi. Mana Namatak siropimiz tayyor bo'ldi. Narxi unaqa qimmat emas, 50 ming so'm. Bitta odam kasallik darajasiga qarab uzoq olsanglar, bir ikkita olasizlar. Chunki bu kichkina bo'lgani bilan buni birga bir suvga qo'shib ichasizlar ertalab och qoringa. Ichiga asal qo'shib ichsanglar, yana ham zo'r bo'ladi, o'rtoqlar. Ekran ostidagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Siropimiz tayyor, asallarimiz ham bor. Salomat bo'lasizlar. Kaminaga obuna bo'lib qo'ying, yo'qotib qo'ysangiz, keyin qiynalib qolasiz. Bizada hammasi 100% tabiiy mahsulotlar va shisha idishlarda. Salomat bo'lasiz.